Assalomu alaykum, qadrli qalblarim, qalbga yaqinlarim. Bugun sizlar bilan sizdan kelgan ko'plab savollarga umumiy qilib javob bermoqchiman. Ya'ni, sekretlar nima? Juda ham ko'pchiligimiz e'tibor beryapmizki, bizga qiziqish bildirishyapti, natijalarimizga qiziqishyapti va mana shu natijalar ichida sekretlarim amalga oshdi degan so'zga diqqatlarini qaratishyapti. Aslida sekretlar nima? Men to'liqroq qilib tushuntirib bermoqchiman. Inshaalloh hammamiz Sir filmini tomosha qilganmiz, ya'ni Sekret Sir deb nomlangan film bor. Bu o'sha chet ellik insonlar tomonidan yaratilgan, lekin bu filmni ko'pchilik boshqacha tushunib olgan, ya'ni bizning dinimizga zid yoki bizga to'g'ri kelmaydi degan tushunchalar bor. Mana shuni yaxshiroq tushunishingiz uchun bugun shu mavzuni ochdim. Sekret degani bu duo degani, niyat degani. Shunchaki ba'zida bizni ongimiz o'ziga yaqin bo'lgan tilni, o'ziga yaqin bo'lgan tushunchani, obrazni tushunadi. Misol uchun, sizga men limon deb aytsam, sizning oldingizda hech qanday limon bo'lmasa ham, uni ko'rmagan bo'lsangiz ham, uni yemagan bo'lsangiz ham, sizda avtomatik tarzda so'lak bezlari ajraladi. Nega shunday? Chunki bizning ongimiz doim obrazlarni tushunadi. U gapni tushunmaydi. Pul degan so'zni tushunmaydi. Chunki nega? Pul ong osti uchun bu shunchaki qog'oz hisoblanadi. U pulga bog'liq bo'lgan boshqa bir obrazni tushunadi. Xuddi shunday, er degan yoki er bilan munosabatni yaxshilamoqchiman degan obrazni o'zingizni eringizni tushunmaydi. Ong osti bolalikda qolib ketgan, bolalikda shakllangan er haqidagi, ya'ni onangizni otangizga bo'lgan munosabatlar haqidagi obrazni ushlab olgan uchun ana shuni tushunadi va hayotga mana shunday reallikda obrazlar o'zgarib qolishi mumkin. Endi sekret degani bu shunchaki niyat, duo degani. Aytishingiz mumkin, biz shunchaki niyat, duo, niyatim, maqsadim amalga oshdi desak ham bo'ladi-ku, albatta bo'ladi. Faqatgina yana qaytaraman, ba'zida bu narsaga hali ong tayyor bo'lmagan bo'lsa, bu narsani to'liq yetmagan bo'lsa, ya'ni dinni hali chuqur his qilmagan bo'lsa, ibodatida hali mustahkamlik bo'lmagan insonlarda baribir ongi uchun tushunarli bo'lgan so'zlar, uni qiziqtiradigan, uni hayajonga soladigan, unga o'sha emotsiyani, o'sha ko'tarinkilik kayfiyatini beradigan so'zlar muhimligi uchun ham biz bu so'zlardan foydalanamiz. Ya'ni biz niyatlarimizni amalga oshirish uchun. Aslida sekret ham, niyat ham, duo ham, maqsad ham, orzu hammasi bitta ma'noni bildiradigan turli xil so'zlar hisoblanadi. Xo'p, endi bizning duolarimiz, niyatlarimiz, sekretlarimiz ijobat bo'lish uchun, ya'ni tezroq amalga oshish uchun biz ong ostimizdan yordam olamiz. Ong ostimiz shunaqa tuzilganki, ong ostidagi barcha informatsiyalar bizning real hayotimizda ishlashni boshlaydi. Sababi ong ostidagi barcha ma'lumotlar 95% darajada bizning hayotimizga ta'sir qiladi. Biz ba'zida o'ylab qolamiz, hozirgi hayotimizdagi bor har qanday ne'matlar aslida ong ostimizda turgan bo'ladi va biz o'sha o'zimiz xohlagan narsalarimizni hayotimizga olib kelamiz. Bunda bizga tortish qonuni, o'sha Sir filmida kengroq tushuntirilgan tortish qonuni ishlaydi. Tortish qonuni nima? Tortish qonuni sizning ong ostingizda to'g'ri deb o'ylagan, haqiqat deb o'ylagan va ong osti ishongan narsalar deymizmi, buyumlar, munosabatlar, holatlar, moddiy, ma'naviy ne'matlar hayotda amalga oshishi hisoblanadi. Ya'ni hayotda ana shu orzularimizni, niyatlarimizni tortib olishimiz hisoblanadi. O'zimizga yana ham yaqinlashtirishimiz hisoblanadi. Agar bizning ong ostimizda to'siqlar bo'lsa, ya'ni bu narsani qabul qilmaydigan, misol uchun daromadingiz ko'payishini xohlaysiz, oilaviy munosabatlarda yaxshi bo'lishni xohlaysiz, uy, mashina, yana boshqa orzularingiz, niyatlaringiz bor. Lekin negadir yillar davomida qancha mehnat qilsangiz ham, qancha urinsangiz ham negadir erisha olmaysiz. Agar sizda shunaqa holatlar bo'ladigan bo'lsa, demak, ong ostida bunga erishishdan to'sadigan qanaqadir to'siqlar bor. Biz buni psixologik tilda bloklar deb aytamiz yoki ichki programmalar, farqi yo'q qanaqa qilib tushunishingizni, shunchaki u to'sib turadi sizni mana shunday orzularingizni. Nega? Chunki Alloh taolo inson nimani so'rasa beraman degan. Chunki Alloh taolaning va'dasi haq, u har doim beruvchi. Rizq ham, munosabat ham, umuman hayotimizdagi barcha go'zal ne'matlar bizdan emas, Allohdan keladi. Alloh doim berishga tayyor, beradi. Lekin qachon beradi? Bizning ongimiz mana shu holatga tayyor bo'lganda. Biz mana shunga munosib bo'lganimizda. Siz o'zingizga katta bo'lgan ko'ylakni kiymaysiz. Oyog'ingizga to'g'ri kelmaydigan oyoq kiyimni kiymaysiz. To'g'rimi? Xuddi shunday.
siz qachonki bu orzularga, bu niyatlarga tayyor bo'lganingizda, ong ostingiz buni qabul qila oladigan darajada bo'lganda, undagi qo'rquvlar yo'qolganda, undagi bloklar, hech qanday to'siqlar qolmaganida, u o'z-o'zidan osonlik bilan, yengillik bilan hayotimizga kirib kelishni boshlaydi va biz buni sekretlar deb aytamiz. Albatta, katta niyatlarga erishish uchun, katta maqsadlarga erishish uchun birinchi kichik qadamlardan boshlash kerak. Ongimizni trenirovka qildirganimizda, ongimizga har xil metodikalar orqali, darslar orqali, anglashlar, texnikalar, mana meditatsiyalar, farqi yo'q, qanaqa bir holatdagi duolar deymizmi, barchasi orqali biz ongimizni tayyorlaymiz, ya'ni shug'ullantiramiz, trenirovka qildiramiz. Kichik-kichik qadamlar bilan biz katta maqsadlarimizga erishishni boshlaymiz. Siz ko'rayotgan Gulnoz Yakubjonning natijalar kanalidagi barcha natijalarning asosida ham aslida shu yotadi. Ya'ni sekin-sekin anglash orqali, o'zini tushunish orqali, ong ostidagi bloklarni tozalash orqali, o'z ustida ishlash orqali ana shunday kichik maqsadlardan to katta maqsadlargacha bo'lgan yo'lda tez va oson erishishlik bor. Siz ham bunga qo'shilishni xohlaysizmi? Siz ham hayotingizni mana shu joyda o'zgartirishni, siqilishlarsiz, stresslarsiz, o'z ustingizda ishlab, hayotingizni yangi bir darajaga, yangi bir pog'onaga olib chiqishni xohlaysizmi? Agar shunday bo'lsa, o'z fikrlaringizni qoldiring. Men sizga ajoyib yangilikni e'lon qilaman.